Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the van. Legacy. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fathulla Masudov koronavirusning navbatdagi qurboniga aylandi. O'zbek milliy akademik drama teatri direktori. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fathulla Masudov bugun 57 yoshida olamdan o'tdi. Bu haqda Madaniyat vazirligi xabar berdi. Kunuz internet nashrining xabar berishicha, marhum so'nggi haftalar davomida koronavirusdan davolanayotgandi. U koronavirusning og'ir formasini boshdan kechirgan. Fathulla Masudov 1963-yilda Toshkent shahrida tavallud topgan. 2015-yildan buyon O'zbek milliy akademik drama teatri direktori lavozimida ishlab kelayotgandi. 1999-yili Shuhrat medaliga sazovor bo'lgan. 2003-yili O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan mukofotlangan. 2014-yilda Mehnat Shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Ota-onaga qo'l ko'targan odamni men kechirmayman. Oilasiga xiyonat qilgan oila egasi yoki oila sohibasini kechirmayman. Yurtini sotgan, vatanini sotgan vatanpurushlarni kechirmayman. Bir marta shu yomonlikni qilgan odam, qarang, kichkinagina xato emas bular. Og'ir gunohlar bular, katta gunohlar bu, katta xatolar. Ota-onaga bir marta qo'l ko'tardimi? Demak, u hammaga qo'l ko'taradi. Hammaga zulm qiladi. Vatanini sotdimi? Demak, u xalqini sotadi, oilasini sotadi, farzandlarini sotadi.